O'zbekiston qishloq xo'jaligi vazirligi huzuridagi qishloq xo'jaligi texnikasi texnologiyalarini sertifikatlash va sinash markazi qoshida ma'naviyat ma'rifat hamda bilimlar uyi tashkil etilish arafasida turibdi. Mazkur o'quv kurslarimizda respublikamizdagi agroklasterlar, fermer xo'jaliklaridagi operator va mexanizatorlarni mana shu chetdan kelayotgan va ichki chiqarilayotgan texnikalarimizga tayyor holatda bo'lishlari uchun bir qancha o'quv kurslari tashkil qilinmoqda. Shuning uchun biz operator mexanizatorlarni biz sertifikat bergan texnika texnologiyalarga biz ularni aynan kerakli joyini o'qitamiz. Shunda xizmat ko'rsatish muddati uzayadi. Yaqinda bizlarning 3ta xodimimiz Turkiya qishloq xo'jaligi texnikasi sinash markazida bo'lib qaytdi. Malakalarini oshirib kelgan edi. Ushbu yo'l xaritasida belgilangan ko'rsatib o'tilgan vazifalarni birgalikda amalga oshirish maqsadida bugun tashrif buyurishdi. Bundagi asosiy ko'zlangan maqsad 2ta markaz o'rtasidagi hamkorlik aloqalarini o'rnatish, ya'ni hamkorlik memorandumini imzolash edi. Bugun mana hamkorlik memorandum imzolandi. Turkiya Cumhuriyeti ve Özbekistan Cumhuriyeti. Avvalo davlatingizga tashrif buyurganimdan juda xursandman. O'zbekiston Respublikasi qishloq xo'jaligi texnikasi va texnologiyalarini sertifikatlash va sinash markazi bilan hamkorlik memorandumi imzolandi. Ushbu memorandum ikki tomonlama hamkorlik uchun birlamchi bosqich bo'lib, bundan keyingi aloqalarda muhim hisoblanadi. Ushbu markazga laboratoriyalarni modernizatsiya qilish, sinov dasturlarini yaratish va kelgusida xalqaro akkreditatsiyaga a'zo bo'lishida o'z yordamimizni ayamaymiz. Thank you.